178 mingdan qo'lga siqqancha olib kelib turasizlar mana. Qo'limga qancha sig'adi, let. Oo! Boshda nechta let bor, bilasizlarmi? 178 mingdan hammaga yetadi. Kelinglar, olib ketinglar. Aka, qo'lga siqqancha sotdingiz, 6 let. Qancha sig'adi? Qancha ko'tara olasiz mana mana shuni? Qarang. Ko'tara olasizmi ko'p? Bir 50 ta sig'adimi, aka? Havasini olmoqchimisiz? Olaman. Olasizmi? Serozni mana aka, oling sizga. Skitga o'tgan ekan. Ha, skitga oling aka. Rahmat aka. Faqat shuni ochib oling. Yo'q. Pulini to'lamaysizmi? Yo'q, skitga. 6 let mana shunaqa, optim sotilyapti. Kelinglar mana, skitga o'tgan ekan mana, ulgurib qoldi mana, birinchi rest. Ha, aka, bizadan olib ketib sotishyapti. Ha, shunaqa. Eshitdim-da, shunga ko'p. Mana 16 dollardan. Cheklari turibdi, shundoq. Okey, matki qo'yib yubor, hali o'ylashmasin, hali ostini olib chiqib ketadi. Ha, okey, bu upakovkasi bor-u, svekmoshni, okey, вообще ideal. Bemalol tashlasangiz ham, okey, mana bundoq qilib turib, bundoq tashlasangiz ham hech narsa qilmaydi. Upakovka vообще zo'r. Bronirovanniy. Ye 6 litrli mana 16 dollardan kelinglar, hammaga yetadi, xudo xolisa. Maza qilib qo'ydirib ketasizlar, sifatiga garantiya beramiz hammasiga. Pastda nomerlar bor, Yunusobod yoki Ibn Sino kelasizlar.